BBC Media Action. Joriy yilning iyun oyida mazkur xalqaro tashkilot xodimlaridan iborat delegatsiyaning O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasiga tashrifi davomida ikki tomonlama hamkorlik aloqalarini o'rnatish va istiqbolli loyihalarni amalga oshirish haqida kelishib olingan edi. Uning amaliy natijasi sifatida bir guruh hamkasblarimiz Londonda joylashgan ushbu media makonda bo'lib, tajriba almashib qaytdilar. Shuningdek, tashkilotning turli yo'nalishdagi mutaxassislari ham O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimidagi xodimlar uchun seminar treninglar tashkil etmoqda. Galdagi mavzu mobil jurnalistikasiga bag'ishlandi. Bugungi kunda texnologiya rivojlangani sari har sohada yangi yo'nalishlar ochilmoqda, xususan jurnalistikada ham. Mobil jurnalistika dunyoga mashhur ommaviy axborot vositalari CNN, BBC kabi teleradio kompaniyalarida ancha ommalashgan. Ayrimlarda hatto 60% dan ziyod materiallarni aynan mobil jurnalistlar tayyorlaydi. Ammo bu yo'nalish o'zbek jurnalistikasi uchun nisbatan yangi hisoblanadi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan dunyoning nufuzli ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan mana shunday treninglardan maqsad ham xodimlarni tizimdagi yangiliklardan doimiy xabardor qilib borish, tajriba va malakasini oshirishdir. Endi bevosita BBC'ning mohir jurnalisti olib borayotgan mahorat darsiga to'xtalamiz. Siz tomosha qilayotgan mazkur reportajimiz ham birgina smartfonning ishi. 2 kun davomida olgan bilimlarimizni amalda qo'lladik. Mobil jurnalist kim? Uning javobi oddiy, universal shaxs. O'zi tasvirga oladi, o'zi matn yozadi, materialni o'zi tayyorlaydi. Treningda BBC mutaxassisi mobil jurnalistika talablarini oddiy usullar yordamida tushuntirmoqda. Trening juda ham qiziqarli o'tmoqda. Jurnalistda smartfon va quloqchin bo'lsa bas, juda ham chiroyli lavha tayyorlay oladi. Quloqchindagi mikrofon intervyu olishda va stand-up qilishda toza ovozni ta'minlaydi. Trening ishtirokchilari mobil jurnalist uchun kerak bo'ladigan smartfon va qo'shimcha uskunalar bilan birma-bir tanishdi. Intervyu olish, selfi tayoqchasi yordamida stand-up qilish qoidalari amaliy tushuntirilmoqda. Biz smartfonga olgan videoyimizni aynan smartfonimizda montaj qilishni o'rganmoqdamiz. Trenerimiz ular aynan o'zlar ishlatadigan programmalarni bizga ko'rsatib bermoqdalar. Katta ekranda har bir videoni ovozini to'g'irlash, uni kesish, umuman kompyuterda qiladigan ishlarimizni telefonning o'zida qilishni o'rganganmiz. Tasvirda eng kerakli jihat bu ovoz deya e'tirof etdi mutaxassis. Maxsus mobil dastur yordamida yig'ilganlaringizni montaj qilsangiz bas, qarabsizki lavha tayyor. Hozircha o'rganganlarimiz shu. Trening